astag'firullohu atubu ilah yoki astag'firullohni o'zi aytdik qirq ming marotaba kim astag'firullohni aytsa xohlagan butun g'ami yechiladi farzandsizmi farzandli bo'ladi ish yurishmayaptimi ishi yurishadi muammoga kirib qolganmi muammosi yechiladi qamoqdami olloh taolo yengillik beradi nima muammosi bo'lsa adadini astag'firullohu atubu ilah qiyinmi oson astag'firulloh istig'forni qirq ming adadga yetkazing bugun olloh taolo qirq ming adadgacha yoki o'sha adadga bormasdan olloh taolo yechadi bir birodarimiz aytyapti hayotimizda bo'lgan taqriban bir odam ikki yuz million qarz bo'lgan ekan bu yigitdan aytadi u kishi taqriban bir yildan beri sudga ham beraman boraman iltimos ham qilaman urushaman ham so'kaman ham umuman foyda bermaydi keyin domlani oldiga keldi domla biz, biz kain, ki, bir nima yo'li bor o'zi biz shunaqamizda hamma ishni qilib bo'lgandan keyin bo'lmadiki buni bir eskicha qilib qo'yaylik deydi hamma ishni ko'radi qo'lidan kelgan butun ishni qiladi bo'lmadiki nima deydi biror bir yo'li yo'qmi bir domlani oldiga borish kerak deydi biz aytdikki yo'li bor qanday yo'li tasbehni olasiz mana elektron tasbehlar chiqqan qirq ming adadga astag'firulloh atubilay deysiz masala yo'q tahriban ikki yo uch kundan keyin telefon qilyaptilar domla hali qirq mingtaga yetgani yo'q yetti ming qancha bo'lgan mendan so'ramasdan o'zi meni hisob raqamimga u pulni tashlab qo'ydi deyapti subhanalloh mana birodar